kommentariyada ba'zi bir farosatsiz, aqlsiz odamlar yozadi. Mashinani Putinga tiq. $1000, $2000 ga mashina olib, bu ahmoqmizmi sen? Ya'ni $100 berib yotibdi mashinalarni. Ey, gapirgan gapingizga borku, o'lib ham tirilib ham javob bera olmaysizlar. Chunki boshlang'ich to'lov libboy joyda mashinaniki eng kami 10%. Ya'ni 10% mashinani tan narxidan. Bu bir. Ikkinchisi, o'rtoqlar, notarius degan narsa bor, GAI degan narsa bor, nomer taqash, texpasport, balo, battar. O'shani o'ziga $500 ketib qoladi. Taqiqqa qo'yishing 1 million so'm pul bo'lyapti. Qatdan sizlar $100 ga mashina deb odamlarni ani lux deb o'ylaysizlarmi bilmayman. Ayrim ani o'tirmaydi, odamlarni ahmoq qilib chaqirish uchun shunaqa bir kreditchilar bor. Yo'q, ahmoqona emas, to'g'ri. Bor $100-200 ham. Bilasizmi, hali $10,000 stoyimli mashina bo'lsa 8,000 ga olib qilishadi. U bo'lmaydigan narsa. Jigar, u bo'lmaydigan narsani. Ubiti mashinani 7,000 ga olib, uni 9,000 ga bankka kiradigan bo'lsa, boshlang'ich to'lovini o'ziga o'zi urib, o'sha yerdan ham foyda qilish u ahmoqlik. Shunaqa. Shuning uchun bizda unaqa narsa yo'q. Biz bor narsani boricha yetib sotamiz. $1,500 chiqadimi? $1,500 tiyin-tiyinigacha notarius, GAI, zapret hamma narsalari hisoblab, ichida qilib, odamga yengilroq bo'lsin deb misol qilib beriladi-da. Bu yerda nima qilaman men misol aldab odamlarni men bu yerga chaqirib olib $200 dan mana mashina sizlarga deb. Yoki anita 4 marta ag'darilib 8 marta yamalgan mashinani olib kelib sotgandan foyda yo'q. Undan ko'ra yaxshi mashina sotinglar, narxi bilan bo'lsin-da, olgan odam ertaga duo qilib minsin. Bosh to'lov qilmasdan turib mashina olsa, odam oylik to'lovi kamida 400-500 ming farq qiladi. Tushunsiz? Endi misol tariqasida bitta mashinaga $2,000 bosh to'lov qilib 4 milliondan oyga olsangiz, bosh to'lovingiz 4,600, 4,700 bor. Endi uni 60 oy ko'paytirsangiz $2,000 3 barobar bo'lib ketadi. Shu vahima bo'lib ketadi. Buni olgan odam 4-5 oy deydi, qaytarib beradi. Banklarga mana qaytgan mashinalarni ko'ryapsizmi o'zingiz? Shu uchun o'rtoqlar yotibdi. O'shani hisobiga bosh to'lov qilib olurgan yaxshi. Yomon sachiratdilar. Demak, gapirayotgan miyamdagi gaplar ham idindan qo'ydi bordi. Gapiring, shaxsiy fikrimni qo'shaman-da. Shaybaga qo'shaman deb turibdilar. O'zi bo'lmaydi. Gapirur. Shunaqa u bo'ldi korоче. O'zi borga bitta intervyu olishimiz kerak-da. Kimdan? Senman. Mendan. Sababi o'sha mashinani nechun bitta Nexia'ga nechun ketyapti, Gentraga nechun rasxod ketyapti. Mashinani misol 10 ming bo'ladigan bo'lsa, o'shanga 2 ming nima uchun so'rayapsiz? Naqdga nechun ketyapti, akvarimga nechun ketyapti, nomer telefon nechun? Baraka topkir hozir bozordan kirib naqdga mashina olgan taqdiringda ham 1,700,000, 1,800,000 ga o'zing nomingga perafarbilya qilasan. 4,400,000 so'mga nomer taqasan. O'shani o'ziga mana bundoq hisoblasang, tak $500 pul oldim. Naqdga mashina sotasan, $500 ga nomiga o'tkazdim. Qanaqasiga u $100 bilan boshlang'ich to'lov deydi. To'g'ri, o'shani keltirib berish. U mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi. Men tushunaman, bir ikkitasi tushunmayapti u narsani. Tushunadi. Men ko'pchilik kelganda aytaman. Men sizdan pul olmoqchiman prezidentga. Telefonim 2 million so'm telefon. Aka 3 million berib turing, men 2 million so'm telefonim garov qo'yib turaman, siz bermaysiz-ku. Uni tushunmayapti odam. Tushunishadi. Shunaqa gaplar o'rtoqlar, har xil laxatronlarga ishonmanglar-da, dadil gapiradigan, gapiga javob bera oladiganlar bilan bundoq harakatinglarni qilib yuringlarni, aldanib, mana sizlarga $200 ga mashina chiqarib beraman, yurib ship etib borib olmanglar. Dokumentinglarga yetmaydi u pulni narxi o'rtoqlar, charchamang.